Assalamu alaykum hammaga. Bugun sizlarga Istanbulga kelganimda birinchi kelgan paytlarimdagi kulgili va qiziq voqealarni aytib bermoqchiman. Eslab ana kuni Instagramda yozuvdim. Juda ham o'zim ham kuldim. Birinchi kelganimdan keyin bir 10 kunlardan keyin Xurshida degan tutingan sinim bo'lardi. O'sha bilan bir joyga aylanishga bormoqchi bo'lganmiz va ostanovkaga chiqqanmizda, Konechныйдан chiqqanmizda, anaqa avtobus bo'm-bo'sh keldi va hamma eshiklarini birdan ochdi. Qarasam hamma oldinga o'tib ketdida. Ajoyib ekan-ey, bular o'rta eshik ochu, orqa eshik ochu, nima hammasi oldinga tiqiladi dedimda. Shartta o'rta eshikdan chiqib o'tirib oldim avtobusga. O'zimcha zo'r ish qoyillatib qo'ygandek, Xurshidni kutyapman, Xurshid keldi. Kelgandan keyin Nargiza opam sharmanda qildingizda odammi deydi. Ha, nima qildim sharmanda qilib desam, Nargiza opa bo'tdi oldindan chiqiladi. Avtobus oldi tarafidan chiqiladi, puli to'lanib, undan keyin o'rtasidan orqa eshigidan tushiladi degan. O'sha yerda qizarib uyalib ketganimni o'zim bilganman, hozir eslasam kulaman. U birinchi voqea bo'lgan. Undan keyin ishga kirganman. Ozgina o'tgandan keyin turk oilasiga va patron degani bu yerda xo'jayinlarni patron deyiladi, ya'ni ish beruvchilarni, oiladagi er xotinlarni uy ishida ishlaganman. O'shalar patron deyilardi. Ayol patronim bir kun menga jinsi shimimni olib kelib ber xonamdan degan. Ya'ni jinsi degani Turkiyada kot deyiladi. Kot bu koton kalimasidan olingan, inglizchadan, ya'ni xlopik degan ma'noda. Va kot pantalon deganini umuman tushunmaganman. Lekin tushunmasligimga qaramasdan, xuddi hamma narsani biladigandek, xonaga kirib rosa qidirganman, pantalon nima yo, kot nima, umuman понятkam yo'q. Bitta yubkani, o'sha oxirida yechgan chiqargan yubkasi bor edi qora, o'sha bitta shkaf yonida turgan ekan, o'shani olib kelib berganman. Keyin olib kelib bersam kulgan, san o'zi nima deganimni tushundingmi degan. Yo' deganman. Tushunmasang nimaga tushungandek borib narsa qidirib manga yana bu yubkani ko'tarib kelding degan. Keyin yurmasanga nimaligini ko'rsataman degan va olib borib o'sha jinsi va shimini ko'rsatib, bu kot pantalon degan. Sizlarda kot nima deyiladi degan. Man jinsi deganman. Ha degan, man senga jins desam tushunarkansan degan. Ha jins desen tushunardim deb o'zimcha tushuntirdim. O'zim yarimchalik o'zbekcham bilan, shun bilan ish hayotim boshlangan. Undan keyin turkchada ajoyib ajoyib ruscha aralash, ya'ni ruschaga o'xshagan kalimalar bor. Bardak misol uchun. Bardakka choy qo'yib yubor deganida hayron bo'lganman. Turkcham yetarsiz, chunki turkcha nol. Bardak degani stakan degani. Undan keyin izinga chiqayotgan kunim, shu durakdan bineceksin, shu durakda ineceksin deb tushuntirgan. Durak degani ostanovka degani. Undan keyin bir kun borka qilayotganimda gilamlarni, ya'ni xalilari kaldir degani, gilamlarni qoldir degani. Bularda kaldir degani ko'tar degani, abzida qoldir joyida qolsin degani, bilasizlar. Xullas gilamlarni qoldir dedim. Ha, bo'pti, gilamlar joyida qolishi kerak, man bilan ustini sipirib tozalab qo'yishim kerak deganman va o'zimcha kun bo'yi ish qilib zo'r ish qilib qo'ygandi. Yana kechqurun patronimni kutyapman. Patronim, конечно, kamera bor uyda. Sen bugün gilamlarını kaldırmadın ki dedi. Yo, gilamla kaldı joyda degan. Ben şuna kadısam. Sen benim çiğeni beni düşünmedin degan. Ve gelip gilam kaldırış nimeligini çüntür bergen. Kaldır degani bize de kotar degani. Kotarıp ol. Kotarıp yakka koy. Kotarıp yakka koy. Kaldır yani.
ko'tar degani deb tushuntirib bergan. O'sha gilam kaldir bilan kaldirmak kalimasi aqlimda qolgan. Undan tashqari durak ostanovka degani aytdim uni. Yana bir ikkita so'zlar bor. Ularni turkiyadagilar shundoq ham bilishadi, juda ham ajoyib so'zlar. Birinchi o'sha uyga anaqa ko'rishmaga borgan paytimda ko'rishma ya'ni ishga kirmasimdan oldin oila bilan tanishish. Oila bilan tanishgani borganimda u paytda Efe degan o'g'illar bo'lardi. Necha yosh edi? 3 yosh edi. 3 yosh bola bilasizlar yuguradigan ayni harakatchan payti bo'ladi. Va juda ham injiq yoki qanaqadir kaprizni, qanaqadir o'zini nima deydi, erkaliklari bo'ladigan payt va tushuntirishgan menga bizani o'g'limiz mana shunaqa kaprizni, shimariq, vaqt kelganda cho'k huysizlik yapıyor deyishgan. Men hayronman, ular menga qaraydi, men ularga qarayman. Ular menga normal qarashyapti, men ularga ko'zlarim katta-katta bo'lib qarayapman. Nimaga bunaqa deyishyapti bu bolaga deb. Men xayolimga boshqa narsalar kelyapti. Bizga bu chunki noto'g'ri so'kinish kalimasi. Bo'ladi, huysizlik, yaramazlik, yaramaslik deganim o'zbekchalab. Shunaqa ma'noga keladi. Cho'k huysiz degani judayam kaprizni, judayam yaramas, judayam to'polonchi degan ma'noda keladi. O'shaning uchun Turkiya kelib qolganinglarda mabodo bu narsalarga ahamiyat beringlar. Keyin ismlardan Baran degan ism bor. O'g'il bolalarga qo'yiladi va kimlarnidir oti Baran bo'lsa hayron bo'lmanglar. Bularda Baran boshqa narsani anglatadi. To'g'risi qiziqib ko'rmaganman. Ruslarda Baran qo'y degani bilasizlar. Botga kelganinglarda patroninglarni oti yoki patroninglarni bolasini oti Baran bo'lsa hayron bo'lmanglar. Xullas, Turkiya sarguzashtlarim shunaqa qilib boshlangan va hali ham nimalardir bo'lib davom etadi. Hali ham misol uchun ora sirada men bilmaydigan gaplar, so'zlar, kalimalar, shevalarda qanaqadir so'zlar chiqib qolishi mumkin, lekin Adnan Beydan so'rab olaman. Masalan, oxirgi marta Yaman nimaligini so'rayman degandim, lekin so'ralmadim, esimdan chiqib qoldi. Shu yaman bizda yomon degani, bularda yaman yaxshiroq ma'noda keladi. Shuni hozir so'rab olishim kerak uyga kirganimda. Adnan bey meni tashlab mashinaga uyga chiqib ketdilar, men video olaman dedim, chunki uyda shovqin-suron, bolani yig'isi uyda bo'ydi. Xullas, men 5 minut videoyimni olayotganimda 8 minut bo'pti. Hammangizga rahmat. Ishga kelganlar, Alloh sizlarga sabr bersin, Turkiyaga ishga kelganlar. Alloh sizlarga sabr bersin. Yaxshi ishlanglar. Obязательно yoningizda telefoningiz va Google tarjimondan ishlatilish anaqalarini o'rganib olinglar. Telefoningiz yoningizda bo'lsin va ko'p narsani tushunmasangiz, tushunmadim deb uyalmasdan aytaveringlar. Bizda anaqa tushunmadim deyish qanaqadir uyat de tarbiyalangan bo'lsa, bularda tushunmagan bo'lsanglar, o'sha gaplarni bilmagan bo'lsanglar, qayta-qayta so'rasanglar, turklar juda sabrli, qayta-qayta o'tirib olib tushuntiraverishadi. Tushunmagan joylarni tushunmadim deylar, tushungan joylarni tushundim deylar, tushunmasanglar, so'rashga uyalsanglar, Google perevodchikni olib, internet hozir rivojlangan, bemalol olib Google perevodchikda perevod qilib, nima demoqchi bo'lganini ana qilishingiz mumkin, tarjima qilib olishingiz mumkin. Ovqat qilishlar qiynalayotgan bo'lsangiz, mani kanalim bor, shu yerda chiqadi. O'shanga obuna bo'lib turetskiy ovqatlarni o'rganishingiz mumkin. Anaqa playlistlarning orasida turetskiy menyular ham bor. Sizlarga bu videoim bilan ozgina bo'lsa ham yordamchi bo'lgan bo'lsam xursandman, kuldirgan bo'lsam undan ham xursandman, kayfiyatingizni ko'targan bo'lsam. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsin.